Mana shu bitta chemodanning ichida 6 xil набор bo'lsa, sizlarning ham kayfiyatinglar ko'tarilib ketarmidi? Endilikda Makita brendiga tegishli bo'lgan ushbu 6 xil набор imizni bizdan xarid qilishingiz mumkin. Bitta olib qo'ysangiz, uyingizga umuman usta kerak bo'lmaydi. Hamma ishi bemalol o'zingiz eplaverasiz. Komplektiga keladigan bo'lsak, hammasi akkumulyatorlik bo'ladi. Свет o'chib qoldi, shnur yetmayapti, удлинитель olib kel, qidir, shunaqa muammolar umuman bo'lmaydi. 4 ta 48 voltlik batareykasi va ikkita зарядчик i chiqadi. Bitta batareykani ancha uzoq vaqt ishlata olasiz. Perforator simli 220 voltda ishlaydigan perforator kabi ancha kuchli ishlaydi. Шуруповёрт motorda счёт i bo'lmaydi, shu sababli suvda ham bemalol ishlataverasizlar. Bolgarkadan temir tersak kesish uchun yoki pichoq boltalarni o'tkirlash uchun foydalansa bo'ladi. Электропила bilan mayda chuyda shox shabbalarni qishga o'tin qilsa ham bo'ladi. Diskali arra bilan reykalarni bir tekisi chiroyli qilib kesasizlar. Qo'lingizni og'ritib, ключ da gaykalarni qotirib yechib yurmaysiz. Гайковёрт bilan osongina qotirib yechsa bo'ladi. Yana komplektdan shunaqa насадка lar ham chiqadi. Narxiga qiziqyapsizmi? 1,5 million so'm. To'lovni esa qo'lingizga yetib borgandan keyin amalga oshirasiz. Eng muhim jihatini aytib o'taman, O'zbekiston bo'ylab доставка miz mutlaqo bepul. Xarid qilish uchun izohlarda plyus belgisini qoldiring.